Do'stlar, video boshlanishidan avval sizlardan kanalga obuna bo'lishni so'rab qolaman. Ketdik. Xo'sh, nihoyat qaytdim. Salom hammaga. Mening ismim Shayn va mana biz yana 13-qishloqdamiz. Oppa, raqam Jennerson hali ham to'g'rilashmabdi-ku. Meni uyim aslida 6-raqam ostida. Lekin u yerda 9 turibdi. Nimaga desangiz, gap shundaki, bizni uydagi raqamlarni hammasini yangilashdi. Mana bu, masalan, 1, orqasida 2, bu 3, bu 4, 5 va meniki 6 bo'lishi kerak. Lekin noto'g'ri qotirishgani uchun 6 tushib qoldi va mana 9 ga aylanib qolibdi. Lekin men o'zim qanday to'g'rilashni bilmayman. Mayli, merga keyinchalik murojaat qilamiz. Bu juda ham g'alati, chunki menga 1-2 marta adashib pochta olib kelishdi. Meniki bo'lmagan narsalarni. Shuning uchun ham menga bu umuman yoqmayapti. Bir necha kunga ketgandim qishloqdan, o'ylaganimki, ha kelguncha to'g'rilashar deb, lekin hali ham to'g'rilashmabdi. Men allaqachon shahardagi hamma ishlarimni bitirib keldim. Bu yerda esa mana shu kichkinagina raqamni to'g'rilashni hali ham bitirishmagan ishini. Okey, nima ham qilardik? Ilojimiz yo'q, shunchaki kutish qoldi xolos. Keyin merga borib ariza qilamiz. Umid qilamanki, to'g'rilab beradi. Mana buni tashlab yuborish kerak. Undan tashqari, lekin mana bu hech kim yashamaydigan uyga 5 qilib, chiroyli qilib yozib qo'yishgan. Menda esa mana bu ahmoqona 9 turibdi. Janob mer, janob mer, Hozir chiqyapman. Nima deysan? Salom. Assalomu alaykum. Men kartoshkalarni olib keldim. Ha, yaxshi, давай. Oyliging как раз bermoqchi edim. Aha. Hozir ma olishing mumkin. O, katta rahmat. Aha. Yaxshi, qani ketdik endi buni. Bu yerga ham quti qo'ydi. Kichkina mashinalar qanday o'tadi bu yerdan? O'zi yo'l kichkina bo'lsa, jin ursin, nima qilaman? Xo'sh, do'stlar, men merdan so'ramoqchi edim, lekin дух im yetmadi, juda ham shoshib turgan ko'rinadi. Hay, ha, Shaynmisan? Aha, shu senikimi? Yo'q. Olib tashla buni. Nimaga olib tashlashim kerak? Meniki emas bu. Seni uying yonida turibdi-yu, olib tashla. Nima qiyinmi? Mashinalar o'tishiga xalaqit beradi. Ha, давай olib tashla. Xo'p, tushundim. Aha. Jin ursin, do'stlar. Ух, ё-моё, ertalabdan уже anavi 9 raqam, endi esa mana bu bezor menga baqirib tashladi. Jin ursin, afsus, unga kuchim yetmaydi, bo'lmasa ko'rsatardim. Так, buni ochsa nima? Стоп, bu o'yinchoq, o'yinchoqmi yoki haqiqiymi? Yo'q, haqiqiyga o'xshayapti. Nomlari yozilgan hammasini, qanaqadir o'qdonlar turibdi. Так, nima qilsam ekan? Yo'qotib qo'ydim o'zimni. O'yla, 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 Shayn, nima qilishimiz mumkin? Так. Ha, mayli, так, qani ko'raylikchi bu yerda. Ё-моё, haqiqiy avtomatlar turibdi. Jin ursin, bu nima? O, ё-моё, прицел lar ham ishlar ekan. Merni uyi, garaj. Ё-моё, так, nima qilsam ekan endi buni? Bilmadim, bilmadim. Xo'sh, bu yerda yana vektor bor ekan. Qoyil, kim tashlab ketdi? Mana bunday qilib devorning orqasidan o'tib otishimiz mumkin bo'ladi. Lekin men otishni istamayman qishloqning ichida. Eshitib qolishsa nima bo'ladi? Ha, bu yerda esa AUG. Oh, qoyil, qoyil, hammasi ishlaydigan. Lekin otgim kelyapti-yu, ammo u qishloqning ichida otib bo'lmaydi. Eshitib qolishsa ovozni, сразу politsiya chaqirishadi va men qamalishni istamayman. Bu qurollarni esa kim uyimning yoniga qo'yib ketganini bilmadim. Lekin anavi bezor o'yladi-ku, bu quti meniki ekan, seni uying yonida turibdi deb. Oh, jin ursin. Mayli, qurollarni yashirib qo'yishimiz kerak, chunki qurollarni ham meniki deb o'ylashadi. Chunki uyimning yonida turibdi-ku. Ha, nima qilibdi? Ha, mayli, давай, давай, давай. Hozir sandiq yasaymiz va mana shu sandiqning ichiga yashiramiz. Faqatgina ehtiyot bo'lish kerak, hech kim ko'rib qolmasin. Верстак bor, lekin uyimda mebellar yo'qligiga sabab shuki, men bu yerda yaqinda ko'chib keldim va endi yashashni boshladim. Shuning uchun ham hozircha hech narsa yo'q. Eshiklarni yopamiz, hech kim ko'rmayaptimi? Hech kim ko'rmayapti. Demak, chiqishimiz mumkin. Faqatgina qayoqqa yashirishni bilmayapman. O'rmonga olib borish niyatim yo'q, balki mana bu uyning ichiga. Bu yerga baribir ham hech kim kirmaydi. Ha, shu yerga yashirish mumkin. Faqatgina menga кирка kerak bo'ladi toshni sindirish uchun. Так, qani edi? Mana bo'ldi. Qani hozir boramizda sekingina hammasini sindirib yashirib qo'yamiz. Yaxshi, faqatgina chuqurroq. Так, kelinglar mana bu tarafda. Mana shu yerga ko'nglim tortyapti. Mana shu yerga yashirganimiz ma'qul deb o'ylayman va bo'ldi. Mana buni tashlaymiz va ichiga qurollarni, yaxshi, давай hammasini qo'yamiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi va bo'ldi. Boshqa qolmadi. Ha, nima? Voy, qanisan, Shayn? Jin ursin. Bugun kelish kerak edi-yu, ko'rinmayapti-ku. Shayn, he. Qani? Yo'q, ichkarida aniq yo'q. Kelmagan shekilli. Mayli, kechroq o'taman. O, do'stlar, bu qo'shnim va do'stim, jin ursin. Yaxshiyamki meni ko'rib qolmadi qurollar. A, aytgancha bu yerdan chiqib bo'lmaydi. Ha, mayli, bo'ldi, bo'ldi. Uyga qaytamiz. Mana bu yer bo'lagi bizga kerak emas va bo'ldi. Sekin nimaga kelib ekan? Ha, bu albatta qiziq, lekin Landovurlar kecha olib kelishlari kerak edi qurollarni. Axir aytganim 9-raqamli katta uy deb. Yo, endi nima qilaman? Ha, qurollar bo'lishi kerak edi uyimda. Xo'sh, do'stlar, kech tushdi va men o'ylaymanki, bu ideal vaqt qurollarni sinab ko'rish uchun o'rmonga boramiz va otib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Hamma uxlab yotibdi, hamma yoqda chiroq. Chiroq o'chgan, bu yaxshi. Так, qani, ketdik endi. Mana bu yerdan olamiz. Aytgancha, do'stlar, kimga qiziq bo'lsa, men aniqlashtirdim. Boyagi kulib turgan do'stim kelib ketdi. Kim bilmasa, avvalgi videoda unga mashina sotganim va mana shu mashinani u boshqasiga sotibdi. Shuni menga aytishga kelibdi. Qoyil, qoyil, nima ham qilardik? O'ylagandimki, o'zi haydaydi deb, lekin sotib yuboribdi men unga sotgan mashinani. Bo'ldi, endi esa bu yerdan sekingina ketamiz. Qoyil, qoyil, do'stlar, olg'a, olg'a, o'rmon ichiga. Mana shu yerdagina biz o'zimiz otishimiz mumkin bo'ladi. O'rmon ichida hech kim eshitmaydi. Bu nima, bu nima, skelet yozibdi bu yerda. Tushunursin, kim tashlab ketibdi? Ha, mayli, umid qilamanki, o'yinchoq bor yo'q. Так, qani, birinchi qaysidan boshlasam ekan, a? Auk. Yomon emas, прицел bor, lekin unchalik ham yaqin ko'rsatmaydi. O, otilyapti. Ha, haqiqiy ekan. Qoyil, daraxtgacha uchib boryapti. Tushunursin, faqat o'qlar hammasi har tarafga nimagadir tarqab ketyapti. Bu menimcha g'alati, lekin bilmadim, balki u junursin yo yaqinga yaxshi otar ekan. Uncha sifatli qurollar emasdir, kim bilsin. Bekorga tashlab ketishmagandir shunchaki yoki axlatga tashlayapmiz deb o'ylashganmi? Hech kimdan ovoz kelmayapti. Yaxshi, hattoki lazeri ham bor ekan mana buni. Qoyil, qoyil, bemalol o'zimizni спецназ deb tasavvur qilishimiz mumkin shunaqangi lazerli qurol bilan. Va yana nimalar bor bu yerda? Oppa, Skar. Mana bu bilan ham otishimiz mumkin. Qani, qancha uzoqqa o'tadi? Qoyil, tog'larga faqatgina qor ko'chmasa bo'ldi. Bu nima bo'ldi? Bu qanaqadir javelinga, oy, ё-моё, raketa otar ekan. Qoyil, qoyil, faqatgina bunga boshqa u harakatlarni yo'q ichiga solish uchun tushunarsan. Mayli, buni olib qo'yamiz va yana bizda X12 oddiy дробовик. Qoyil, qoyil. Buning uchun, ha, buning uchun mana 32 ta дробовик patronlari bor va albatta легендарный avtomat Kalashnikova, bu ham yomon emas. Buni hamma biladi, taniydi, ko'rgan. Counter Strike'da deyarli hamma otishma o'yinlarda bu bor bo'lishi shart ham. Так, va albatta дробовик shunchaki pompali. Qoyil, qoyil. Va yana nima bor ekan bu yerda? Boshqa hech narsa qolmadi, ya. Ha, juda ham qiziqarli qurollar, lekin mana bu yerda hattoki Mak 10 ham bor. Ha, qoyil, qoyil, lekin menga eng qizig'i shuki, kim tashlab ketgan bo'lishi mumkin bu qurollarni meni uyimni yonginasiga? Jin ursin, kimga kerak bo'lishi mumkin ekan, a? Menga qurol tashlab ketish. Balki, do'stlar, balki raqamni almashtirib qo'yishgandir. Ha, suvga otsa, buni qaranglar, ko'pga ham chiqar ekan. Qoyil, shunchaki axir raqami meni uyimniki avvaliga 6 bo'lishi kerak edi, lekin hozir 9 bo'lib qolgan. Balki bularni 9-uyda yashaydigan o'yinchi yoki житель mi, kim yashasa, o'shanga olib borishlari kerak bo'lgan, lekin esa menga tashlab ketgan kim bo'lsa ham bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Judayam g'alati holat. Ha, mayli, ha, mayli, shunchaki boramizda hozir yashirib qo'yamiz. Так, qani, парковка ga qarab o'taychi. Ha, anavi BMW mashina hali ham turibdi, men unga sotgandim, boya kelgan do'stimga. Okey, так, qani, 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 mana buni olamiz va yashirishni boshlaymiz. Mana shunaqa hammasini tashlashimiz kerak. Так, давай, давай, давай. Qurollar faqatgina bilmadim, endi bularni nima qilaman? Bu yerda hattoki magazinlari ham bor, ancha munchaga yetadigan, lekin bir savol: nima qilaman bu qurollarni menga tashlab ketishgan? Eh, mayli, umid qilamanki, boshimga balo orttirmayman. Так, bo'ldi, кирка ni tashlaymiz va jimgina uxlashimiz kerak. Endi men uyquga tayyorlanaman.